Bu sotiladigan qo'y bu. Noto'g'ri tushunmanglar, sotiladigan qo'zi. Avvalambor assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari, biz kuzatib borayotgan aka-ukalar. Hop akalar, bugun hafta kuniga dushanba 14-aprel 2025-yil. Videolarni Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida o'zimni xonadonimni olyapman. Ismim Abduqodir akalar. Hop akalar, bitta narsani shu videoni boshidan aytaman. Yaxshilab e'tibor berib eshitib tursalar yaxshi bo'lardi. Hop, men bundan oldingi videoimda bitta qo'zi beraman, Arashan qo'zi degan lavz qilganman. Lavzimda hali ham turaman. Shuni noto'g'ri tushunmay eshitib tursalaring. Hop, bu qo'zi sotiladigan qo'zi akalar. U qo'zini men addenni chiqarmoqchi bo'ldim. Ancha kommentariyalar yozildi. Alloh rozi bo'lsin. Kommentariyada negativ fikrlar ham bo'ldi. Senda yolg'on gap bo'lyapti, prosmotr yig'yapsan. Akalar, menga umuman kerak emas unaqa narsa. Alhamdulillah, bizni otamiz o'g'il ko'rganman deb elga osh bergan. Hammada ham shunday bo'lgan. Biz beraman deb lavz qildimmi, men beraman. Prosta uni beramayotganim sababi hozir sirazi qo'yib turib 5 minutdan keyin telefon qilganlarga berib yubordim deydigan bo'lsam, tanish bilishchilik qilding, yolg'on gapirding degan gap so'z bo'ladi degan maqsadda qo'ymadim, shoshilmadim. Hop akalar, u videoni qo'yishdan oldin sizlarni addenni bitta maslahat qilaman. Ancha bizdan katta, yoshi katta insonlar bo'ladi. Qanday qo'yay, qaysi holatda o'ynab qo'yib beray, shunda kim hamma norozi bo'lmash kerakda. Hali tanish bilishchilik qildi degan gap so'z bo'lmash kerak menda. Umuman unaqa gap so'z kerak emas. Shunga fikrlaring bo'lsa, fikrlaringni aytsalaring, shunga qarab qo'yaman. Обязательно qo'yaman. Gapirilgan gap otilgan o'q. Albatta qo'yaman. Shunga to'g'ri tushuninglar. Men qo'yayotganimda o'zim bildirib aytib qo'yaman. Undan oldin bitta video qo'yaman-da, bundan keyingi videoga qo'yaman shu qo'ydi deb aytib qo'yaman. Buni narxi $400 akalar. Kimdirga to'g'ri kelsa telefon qilaveringlar.